Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi tomonidan respublikamizning barcha viloyatlarida bu mening tanlovim, bu mening konstitutsiyam shiori ostida bosh qomusimizga kiritilayotgan o'zgartishlar bo'yicha bo'lib o'tadigan referendum targ'iboti yuzasidan event tadbirlari o'tkazildi. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi tomonidan joylarda umumxalq referendumiga bag'ishlab o'tkazilayotgan event tadbirlarining navbatdagisi Qashqadaryo viloyatida o'tkazilmoqda. Yangilanayotgan konstitutsiyamiz avvalo odamlarni rozi qilish, ularning haq-huquqlari daxlsizligini yanayam mustahkamlash, tadbirkorlarimiz, ishbilarmonlarimiz, fermerlarimiz, dehqonlarimiz, bugungi barcha elektoratimiz manfaatlariga xizmat qiladigan yoshi ulug' insonlarimizni farovon hayoti uchun yoshlarimizni ertangi kunga ishonchini yanayam mustahkamlab kamol topishi uchun ayollarimiz, imkoniyati cheklangan shaxslarni teng sharoitlarda ham mehnat qilishi, yashashiga sharoit yaratishga qaratilgan. Konstitutsiyamizning o'sha birinchi moddasida kiritilib o'tilyaptiki, O'zbekiston suveren demokratik davlat so'zlarini yoniga O'zbekiston dunyoviy huquqiy va ijtimoiy davlat deb atalyapti. Bu degani siz kabi, men kabi biz fuqarolar oldiga davlat huquq barobarlarga majburiyatlarini oshirib beryapti. Xalqimizga bayramlar yarashadi. Bugungi tadbirimiz yana bir shuning isboti bo'ldi. 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumga bugungi barcha qatnashchilarimiz, qolaversa butun O'zbekiston ahli juda katta faollik bilan qatnashishiga ishonamiz.